Zennis Gamer do'stlar. Bugun sizlar bilan ekran qarshilarida turgan o'yinni mazza qilib dam olishga harakat qilamiz. Do'stlar, videoni boshlashimizdan oldin har doimgidek eslatib o'taman. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Unda biz boshladik. Pasaytiraylik ozroq. Bu offline PUBG ga o'xshagan o'yin ekanda do'stlar. Bu o'yin nomini video nomida yozib qo'yaman. PUBG ga o'xshashini bildinglar mana ko'rib. Oi. Pordonga. Mana endi mana takoklaga grammatikani mayli yana boshlaymiz. Wow. Mana ko'rgan şeyler mana. O'tirma. Samolyot uçakda. Tashlama. Wow, mana arızaçalar. Ana endi kayf bo'ldi do'stlar. Voylar tamam. Ortiqcha gapmi tirtaman. Pordonga. Ana. Yo, drop, kayf bo'ladi. Bugun bayram bo'ladi.
bitta, ikkita, uchta, 4, 5, 6 ta odam o'libdi bu yoqqa. Mardım da vurdum da. Zona kelib. Ketdi. Do'stlar, mana shu kanalni sizlarga tavsiya etaman. Mana bu kanalda har xil Minecraft videolarini ko'rasizlar. Har xil videolar, shortslarga kirib mana challengelar bajaradilar. Mana challenge yozsanglar bajaradilar bu kishi. Hozir challenge yozaveramiz. Bosh bolalar, mana men o'z challenge bajarishdan boshladim. Mana endi hozir Yozaveramiz. skelet bor. O'zim bilan ovqat oldim, chunki bular bilan urushda o'zim bo'lmaydi. Bir qaraylar. Nima challenge yozadi do'stlar? Hozir o'ylab olaylik. Biz ham yordam beramiz. Menimcha bu noto'g'ri ish emas, lekin yaxshi. Ha, pechkasiz. Menimcha bolalar mana yana qaytib keldim. Pechkasiz. Go'sht. Ketdim. Go'sht Ay, tayyor. Ey, bitta qo'l. Chunki mayli ishlam ko'rin, chunki bular urushda o'zi bo'lmay. Ну, давайте bola mana bu ketdi. Lang. Xo'sh. Deb yozaverdim mana. Videoga like bosishni unutmang va o'zingizda challenge Mana ana shunga keyin obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Endi 9 ta obunachisi bo'ldi. Buni obunachisini ko'tarish kerak, yordam beringlar do'stlar. Qayerga keldik do'stlar? Shu yerda sizlar bilan xayrlashaman. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Unda biz ketdik. Sog' bo'linglar do'stlar. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.